Labbay o'g'lim. Biz singlim bilan maktabdan chiqdik. Ishxonangizga o'tiraylikmi? Kelaveringlar bolam. Xo'p. Rahmat amaki. Mayli bolam, yo'llardan ehtiyot bo'lib o'tinglar. Sanga mazzada. Farzandlaring maktabi ishxonangni oldida. Yo'q, yo'q, ovora ham bo'lmaysan. Assalomu alaykum adajon. Assalomu alaykum amakijon. Ye, va alaykum assalom. Kelinglarchi. Va alaykum assalom bolalarim. Yaxshimisizlar? Mayli, mashinada o'tirib turinglar. Dadajon, Ha qizim. bir hafta oldin ko'ylak olib bering degandim. Shunga olib bera olasizmi? Hozir pulim yo'q. Shundan keyin olib beraman. Xo'p. Nima qarasam puling yo'q. Bor. Hammaga aytgan narsasini olib bermayapsan, zoriqtiryapsan farzandlaringni. Yo'q, endi haligi Man masalan bolalarimni og'zidan chiqqan narsasini olib beraman. Zoriqmasin deyman, kam bo'lmasin deyman. Xato qilasan. Sabab? Men o'zim zoriqib o'sganman. Xohlagan paytim xohlagan narsamni ola olmaganman. Farzandlarim ham bir narsaga zoriqmasin deyman. Lekin tangani ikkinchi tomoni ham bor-da. Nima ekan? Sabr. Yosh bolaga sabr o'rgatmasdan qo'ysangchi. Agar u shu saboq bilan yashasa, kelajakda baxtli bo'ladi. Hozir og'zidan chiqqan hamma narsani olib bersam, qizimni ham kelajakda turmushga chiqishi bor. Erni esa og'zidan chiqqandan olib beradigan darajada sharoiti bo'lmasligi mumkin. Keyin nima bo'ladi? Urush bo'ladi. Hozir nima ko'p? Ajralish ko'p. Men esa qizimni, bolalarimni sabr qilishga o'rgatyapman. Agar hozirdan yo'qchilikka qanoat qilib yashashni o'rgatsam, ertaga erini tushunadigan solih ayol bo'lib yetishadi. Ularni birinchi so'raganda ko'zlaridagi hirsini ko'rganingda edi. Nafs alangasi yonib turardi. Hozir esa unchalik emas. 1-2-3 kun o'tsin, o'zi kelib qoladi. Keyin bemalol olib berib bo'ladi. To'g'ri aytasan. Men bu yog'ini o'ylamagan ekanman. Men o'zimni zo'r ota deb o'ylagan ekanman. Sen kitobsan. Gaplashgan sari ko'p narsa o'rganaman sendan. Men ham bugundan boshlab shunaqa qilaman. Alo. Alo, ada. Labay qizim. Ada, planshet olib bering. Yaqinda iPhone 16 olib berdim qizim. Planshet xohlayman. Pulim yo'q, olib bera olmayman. Pulingiz bor-ku, nimaga aldavsiz? Uyga borib gaplashamiz. Manga qatdan bo'lmasa olib berasiz. Uf,